bu resimde esimde. Hazır darvozaning yaqin burchagini nishonga olishyapman. Zarba yo'llandi va gol! Qadrli futbolchi xibozlari bir paytlari urib yurgan Turg'unboyev hozir ham ayni sport formasi. Mana takror lavha, demak. Maydonning farqi yo'q ekan shu futbolchiga va Matyozov zarba, ajoyib gol! Gol, gol, desam gol bo'ldi, ajoyib gol. Shavkat Salomov, birgina Salomov. Qo'qon jamoasini qarang, qarang. Qo'qon tashlandi, unutmadi. Tepib qarang. Hammasini asosan biz endi o'zimizga yaqinroq bo'lgan nuqtada Sherga Ismoilovni ko'ramiz. Zarba yo'llanadi va Bikmayevning zarbasi gol ko'rinayapti. Chap oyoqda to'pni darvozaga joylaydi. Yaqin burchagini voy, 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 qanday gol. Shunaqa uyadimi deb qo'rqib turgandim, urdi-ya. Lokomotiv darvozasiga, esingizda bor-a? Sergey futbolchi esa yo'q. Hop. Shuni qarang, to'p. Qarang, darvoza ustiga tegib. Zarba! Yaman kuchli zarba gol! Muzaffar Muzaffarov 90-daqiqada bugungi uchrashuv